Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men Jahongir Bobayev. Jahongirjon, assalomu alaykum. O'zim nomidan, O'zbekiston xalqi nomidan yana bir marta O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib, mana shunday butun dunyoga tarannum qilganlaring uchun, o'zing mana oltin medal olganing uchun tabriklayman. Nodirbek Yakubovni, Javohirni, Shamsiddinni mana nomidan ham o'zing tabriklab, yana bir marta o'zingga mana shu xudo xolasa mana kutib olamiz, ko'rishamiz O'zbekistonda. Lekin bu tariximizda juda katta iz qoldiradigan va tariximizda o'zbek millati nimaga qodir ekanliklarini yana bir marta namoyon etdilar. Men juda xursandman, kayfiyatimga kayfiyat. Butun xalqimiz sizlarni albatta olqishlab, O'zbekistonda bugun katta bayram, tarixiy bayram. Rahmat sizga. O'z chin yurakdan rahmat aytamiz va sizni bizga bo'lgan ishonchingiz albatta bu yerda bizga yordam berdi. Bu shu yurtimizda shu shaxmatga bo'lgan islohotlardan biz juda ham bir negizda shu chempion bo'lishimizning negizi shu yotibdi deb bizlar ishonchimiz komil va albatta kelajakda ham bunday yorqin natijalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Rahmat sizga. Shunday katta komandalarni mana shu Niderlandiya bilan o'ynagan o'yinlarini ko'rib men qoyil qoldim. Xalqimiz nomidan mana shu o'zimning nomidan tabrik. Mana shu g'alabalar muborak bo'lsin. Ilohim bu oxirgisi bo'lmasin. Mana O'zbekistonni bir ovozdan 2026-yilga butun jahon shaxmat olimpiadasini o'tkazishga hozirdan tayyorgarlik qilamiz. Lekin tayyorgarlikni sizlar boshlab berdilaring. Butun dunyo, butun jahon qoyil qoldiki, O'zbekistonga kelishdan ular endi juda katta, ular ham tayyorgarlik ko'radi kelajakda. Ha, bu O'zbekiston. Lekin biz undan ham yaxshi tayyorgarlik qilamiz. Rahmat. 26-yil bo'lganda bizlar juda ham xursand bo'ldik. O'zimizning yurtimizda birinchi marta hali tarixda bo'lyapti va sizga chin yurakdan bor jamoasi bilan rahmat izhor etamiz. Yana bir marta qizlarimizga ham mening nomimdan tabrik, rahmat murabbiylaringizga, prezident alohida tashakkur va rahmat aytib yubordim aytasiz. Xo'p bo'ladi. Rahmat qilamiz. Davay.